Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz kitob. O'zbekistondagi kitob shahri emas, balki aynan kitob haqida. Agarda siz kitob o'qimoqchi bo'lsangiz yoki o'qigan bo'lsangiz, investitsiyaga oid qanaqa kitob o'qiyotgan deb kelayotgan bo'lsangiz, siz aynan shu videoni oxirigacha ko'ring, barcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Va agarda siz kitob o'qisam uxlab qolaman desangiz ham, ushbu video sizga juda ham foydali bo'ladi. Ketdik. Demak, xayrlar. Kitob agar sezgan bo'lsangiz, bir 10 yil oldin, ya'ni 2010-yillardan boshlab kitobga bo'lgan talab kamayib ketishni boshladi. Chunki sifrovoy kitoblar chiqishni boshladi, planshetlarda, telefonlarda, audio kniga va oxir-oqibat odamlar o'ylashni boshladiki, bo'ldi, kitob dunyosi, ya'ni mana qog'ozda chiqarilgan print dunyosi sekin-sekin bizdan tark etyapti, xuddi televizor kabi. Lekin 2021-yildan boshlab, ya'ni pandemiyadan boshlab kitob o'qish odati yana avj olishni boshladi. Nafaqat O'zbekistonda, balki Xitoy, Yaponiya, Amerikalarda juda ham ko'p odamlar kitob o'qishadi. Aynan shunaqa variantini. Nega? Chunki kitob o'qish nafaqat sizga bilim beradi, balki hattoki sizni gapirish odatlaringizni ham shakllantiradi. Dunyo qarashingizni kengaytiradi. Va asosiysi, siz ushbu muallifni qanday fikrlayotganini bilib olasiz. Kitob o'qish hammaga har xil tuyuladi. Kimgadir kitob o'qish og'ir, kimgadir esa kitob o'qish 100 bet bemalol o'qib ketaman deydi. Shuning uchun har xil kitoblar bor. Falsafaga oid kitoblar bor, aniq fanlarga, ya'ni finans, motivatsion kitoblar bor. Biznesga, sotuvni yaxshilashga, marketing uchun kitoblar, juda ham har xil kitoblar. Va siz o'qish odatini shakllantirish uchun siz avvalambor yaxshi ko'rgan sohangizni tanlab olishingiz kerak. Kimdir aytadi, "Bogatый papa, bедный papa o'qigan, mazza qilasan, shunaqa mazza qilib o'qidim" deysiz. Deydi, siz o'qiysiz, 3-betdan keyin uyqungiz keladi, yopib qo'yasiz, hech sizga shu kirmaydi kitob. Lekin siz boshqa kitob o'qib ko'ring, mazza qilasiz. Ya'ni nima demoqchiman? Agar bitta kitob o'qidingiz, bu sizga yoqmayotgan bo'lsa, demak siz men kitob o'qiy olmas ekanman demang. Siz albatta kitob o'qiy olasiz, faqat siz o'zingizga yarasha kitob o'qishingiz kerak. Kitobni urovnlari men zinaga o'xshataman. Va agarda siz birinchi zinada turgan bo'lsangiz, 4-zinadagi kitobni o'qiy olmaysiz, sizga u tushunarsiz bo'ladi. Qanaqa buni layf haki bor. O'qiysiz, uyqungiz kelayotgan bo'lsa yoki hech narsa tushunmayotgan bo'lsangiz, tashlab qo'ying. Prosta olib qo'ying. Men seni keyin o'qiyman deng. Ungacha boshqa kitob o'qing. Har xil kitoblar o'qib ko'ring, motivatsion kitoblar o'qing, художественный, ya'ni badiiy kitoblar o'qib ko'ring, balki sizga bu kirar. Ya'ni siz kitob o'qish odatini shakllantirishingiz kerak. Turdingiz, ertalab o'qishni boshladingiz. Mana shu odat. 10 bet o'qiysiz, 20 bet o'qiysiz, qarasangiz yaxshi kiryapti. Demak, shunaqa usulda, ya'ni shunaqa usulda yozilgan kitobni boshqa yana o'qing. Yana boshqa o'qing. Agar sizga bu yetarli bo'lsa, bir pog'ona yuqoriga chiqing. Aniq fanlarga beriling. Siz yaxshi ko'rgan fanlaringiz tomonga o'qing. Kitoblar juda ham ko'p. Siz o'qish odatini shakllantirsangiz, siz ko'p kitob o'qishni boshlaysiz. Ko'p kitob o'qish esa nimaga olib keladi? Siz o'sha dunyodagi 1% odamlarga tenglashib qolasiz. Chunki ishonavering, ko'p odam kitob o'qimaydi. Siz ulardan ajralib turasiz. Kuniga 10 bet kitob o'qing. Sizning miyangiz boshqa 99% odamdan yaxshiroq ishlaydi. Endi siz sohangizdagi kitobni o'qisangiz, undan ham yaxshiroq bo'ladi. Endi keyinlar asosiy men baribir moliya haqida gapiraman, investitsiya haqida gapiraman. Shuning uchun men sizlarga hozir investitsiyaga bag'ishlangan 3 ta eng zo'r kitoblarni beraman. Ungacha men 50 tadan ortiq kitob o'qiyman yiliga va sizlarga shundan kelib chiqib, qaysi kitob yaxshi ekanligini tushuntirib beraman. Demak, avvalambor mana bu Bodo Schäferni "Pensiya или безбедная жизнь" o'zbekcha variantini bormi yo'q bilmayman. Juda ham yaxshi kitob. Pensiya bu antimotivator ekanligiga olib keladi. Nemis, o'zi nemis bo'lgan kishi yozyapti. Germaniyada qanaqa, dunyoda qanaqa pensiyaga bo'lgan munosabat. Va oxir-oqibat siz hozir ishlab turgan ishingizdan boshlab qanday qilib yo'l qilsangiz, siz moliyaviy erkinlikka erishish barchasini tushuntirib beradi. Mana shu kitob Bodo Schäfernik. Yozuvchilar juda ham
yaxshi kitob. Ichida hamma narsani tushuntirgan, qayerga investitsiya qilsangiz, qanaqa o'sishini, necha yil investitsiya qilmasangiz, qancha pul yo'qotishingizni ham tushuntirgan. Har bir yil sizga minusda ishlashini ham aynan shu kitobda batafsil tushuntirib berishgan. Ikkinchi kitob Jeremy Miller kitobi, ko'p maqtagan bu kitobni, Правила инвестирования Warren Buffett. Hozirgi kunda Warren Buffett investitsion moliya dunyosida guru hisoblanadi, ya'ni nomer 1 kishi hisoblanadi. Shuning uchun aynan shu kitob hozir juda ham yaxshi ketadi. Nega bunaqa deyapman? Chunki gurular, ya'ni shu sohaning yetakchilari har xil bo'lib kelgan, har xil odamlar. Va 20-asrda, to есть 21 asrga o'tish paytda Warren Buffett buni egalladi. Undan oldin boshqa odamlar bo'lgan guru. Va nima degani bu? Bu kishi vliyaniyasi juda ham katta investitsion dunyoda. Agar men bo'ldi bugun Apple aksiyasini men buni hammasini sotaman desam, Apple aksiyasi pastga qarab juda ham tushib ketadi. Yoki teskarisi, men bugundan boshlab Cola aksiyasiga ko'proq e'tibor qarataman desam, Cola aksiyasi ko'tarilib ketadi. Mana shunaqa odamlar gurular hisoblanadi. Ya'ni odamlar buni eshitadi. Bu Warren Buffett kitob yozmagan hech qachon, o'zi kitob chiqarmagan, faqat xatlar yozgan. Va xatlardan kelib chiqib, Jeremy Miller xatlarni yiqqan hammasini va asosan Warren Buffett nima haqida fikrlayapti, qanaqa fikrlayapti kabilar mana shu kitobda batafsil tushuntirib bergan. Juda ham o'qisanglar foydali bo'ladi. Sal balki zerikarliroq tuyuladi, chunki bir-biriga qo'shmagan xatlar, lekin investitsiya dunyosiga kirib kelmoqchi bo'lsangiz juda ham foydali kitob. Undan tashqari, sizni dunyoqarashingizni o'zgartiradigan bitta zo'r kitob bor. Bu MJ DeMarco'ni Скоростная полоса millionera. Qanday qilib millioner bo'lish eng tez usulini tushuntirib bergan. Bu kitobni o'qib, o'sha Kvadrant денежных потоков yoki Богатый папа, бедный papadan ko'proq narsa olasiz. Lekin bu kitobni o'qishdan oldin albatta siz ba'zi kitoblar o'qishingiz kerak. Bu kitobni yaxshi tushunishingiz uchun. Chunki bu yerda shunaqa zo'r ma'lumotlar berilgan va odatda odam fikrlamaydigan joydan fikrlash o'rgatgan. Shuning uchun siz birinchi o'sha Богатый папа, бедный papalarni o'qib, ba'zi ega bo'lishingiz kerak ba'ziga. Bu yerda aytadiki, yoki ya'ni boy bo'lish uchun biznes qilib, uni biznes ma'lum bir joyga yetganda sotishing kerak. $1 million yoki $2 million shunda millioner bo'lasan deydi. Yoki yaxshi o'sadigan aksiyalarga investitsiya qilib borishing kerak deydi. Mana shu ikki xil yo'l seni millionerga olib keladi deydi. Lekin juda ham zo'r tushuntirgan, boshidan boshlab qanaqa qilib ko'tarilishi hammasi tushuntirgan bestseller kitoblardan bitta hisoblanadi. Shuning uchun buni ham albatta o'qing. Umuman olganda kitoblar sizni bir pog'onaga ustunroq qilib qo'yadi. Ammo bir narsani bilishimiz kerakki, baribir qanday sohaga kirib kelishingizdan qat'iy nazar, siz shu sohani mutaxassisi bilan, eksperti bilan maslahatlashishingiz kerak. Misol uchun siz ko'rganmisiz, men meditsinskiy kitob 10 ta o'qidim, endi men vrachman deydigan odamlarni. Yo'q, to'g'rimi? Chunki kitoblar sizga yo'nalish beradi, dunyoqarash ochib beradi. Lekin qadamlarni A dan B gacha. Albatta bu nimaga bog'liq? Ustozga bog'liq. Shuning uchun siz moliyada agarda chempion bo'lmoqchi bo'lsangiz, moliyaviy erkinlikka erishmoqchi bo'lsangiz, shu yo'lni bosib o'tgan odamlar maslahatlashing. Oldiga boring yoki oldingizga chaqiring, farqi yo'q. Sizga shu ternisli yo'l dedi, ya'ni qiyin yo'llardan qanaqa qilib oson o'tishni tushuntirib beradi. O'zini misolida. Va shunda siz tezroq va aniqroq moliyaviy mustaqillikka erishasiz. Agarda siz ham investitsiya qilib moliyaviy erkinlikka erishmoqchi bo'lsangiz, siz uchun alohida bir darslik tayyorlandi. Ushbu darslikda A dan B gacha qanday qilib investor bo'lish qadam-qadam hammasi tushuntirilgan. Ushbu darsni olish uchun pastda havola qoldiraman, havola orqali o'tib darsingizga ega bo'ling. Xudo xolisa ishonamanki, shu videoni ko'rgan odamlar barchasi moliyaviy erkinlikka erishadi. Kitob o'qish odatini shakllantiring va shunda sizga hech kim yetolmaydi.